Yo'q, qaranglar do'stlar, mana qara. Mana mana. Mana bu yerda mana. Mana bu yerda YouTube bilasizlar. Shunda mana shu YouTube'ga kirib bolalar. Shunda mana shu yerdan qaranglar. Sizlar uchun video qo'yganman. Hammasini katta qilasizlar. Rich YouTube yozasizlar. Rich YouTube yozganlaringdan keyin bolalar mana bu yerga Rich YouTube yozganlaringdan keyin mana bu yer chiqadi mana. Shunday bosasizlar. Birinchiga mana kanalim keladi bolalar. Kanalim kelib chiqadi. Men videolar qo'yganman bolalar. Shuni o'tib mana obuna bo'lish qiyinmi bolalar? Qaranglar hozir obuna sonini. Sizlar uchun shuncha video qo'yganman, qaranglar. Qayerda? Mana bolalar mana. Plus 3 ta obunachi mana. Plus 3 ta obunachi. 2 faqat mana bunga mana bu videomga bosgan, qolgan videolarimni qaranglar. Ko'rilgani bosilmagan 0 0 0. Shuni obuna bo'lib qo'yinglar, jigarlar mana. Shuna kirasizlar. Kim agar obuna bo'lsa, shunda obuna bo'lib qo'yaman mana. Obuna bo'ldim deb kommentariya yozib ketinglar. Buni yozasizlar. Unda stikerini boshqa qildim. Buni obuna bo'ldim yozib ketinglar. Shundan o'tib men obuna bo'lib qo'yaman. Mana obuna bo'lganman deb bo'ldi. Ishonmasanglar ko'ringlar mana. Kanali o'tib obuna bosib qo'yganman. Mana bu ham videolar qo'ygan ekan. Videosiga ham like bosib qo'ydim. Degan bo'ldi. Поддержка qilib yuboringlar bolalar. Mana kanal. Shuni obuna bosib qo'yinglar. Qiyinmi obuna bosib bo'ldi. Tez piksel urish bolalar. O'zim mana shu birga bir volga o'zim urganman. Короче bolalar mana YouTube'ga kirganlaringdan keyin mana shu mana kanal. Kanalga o'tib